Azat Nazar, men Sarvar Usman. Gaz keladi mi? Yoz keladi. Piyozchi piyoz. Aytyapman-ku, yoz. Gaz va piyoz mavzuyu shu yerda tugadi. Bugun boshqa mavzu. Bugungi suhbatdoshim O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi rahbari o'rinbosari Komil Allamjonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Komil Ismoilovich, bugungi suhbatga vaqt ajratib, savollarimizga javob berishga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Bitta iltimos, Komiljon, deyavering. Mayli. Xo'p, endi men nimani prezident administratsiyasini hurmati Komil Ismoilovich deyatdim. Rahmat o'sha Ismoilovichdan meni xalos qilganingiz uchun. Komiljon, Ozod Nazarni muntazam ko'rib kelayotganlar bugun men sizga bermoqchi bo'layotgan savollar qaysi mavzuda bo'lishini bilib turibdi. Maktab darsliklari mavzuya. 6-chi, 7-chi va 10-chi sinflar uchun adabiyot darsliklari ham muallifi Komil Jalilov bilan o'tkazganim suhbatda siz ham tilga olindingiz. O'sha ko'rsatuvda yordamchingiz orqali bergan ba'zi javoblaringizni eshittirdim ham. Darsliklar mavzuyu Komil Jalilov bilan suhbat o'tkazmasak ham juda katta, keng ko'lamli mavzuligi prezident yangi yil arafasida 29 dekabr kuni zamonaviy darsliklar ko'rgazmasi bilan tanishishga vaqt ajratganidan ham bilinib turibdi. 22 yilning sentyabrida prezidentning topshirig'i bilan davlat rahbari administratsiyasida darsliklarni takomillashtirish ishchi guruhi tuzilgan, uni siz boshqarib kelyapsiz. Gapni darsliklarni takomillashtirish zarurati qayerdan paydo bo'lganidan boshlasak, keyin boshqa savollarga o'tamiz. Komillikning cheki yo'q. Qay tomonga qarab mukammallashadi darsliklar? Xudo xolasa juda ham yaxshi tomonga qarab mukammallashadi. Bilasiz, prezidentimizning bosh g'oyalari bu ta'lim sifatini yaxshilash. Ta'lim sifatini yaxshilamasdan turib, maktab ta'limini yaxshilamasdan turib, baribir bizni bugungi muammolarimiz, ertangi kunimizni porloq bo'lishiga erisha olmaymiz. Buni hamma yaxshi biladi va prezidentimiz har doim shuni xohlardilar va bu uchun ko'p loyihalarni amalga oshirganlar. Shulardan biri hozir bu butun maktab tizimini isloq qilish jarayoni boshlandi. Bu jarayonda biz hozirda 1 sinfdan to 11 sinfgacha bo'lgan butun darsliklar, metodika, o'quv dasturlarini hammasini tubdan, noldan boshlab qaytadan yaratmoqdamiz. Va shu o'rinda bu hozir 1 sinfdan 4 sinfgacha bo'lgan o'quv dasturlari, metodikasi, o'qituvchilarni o'rgatadigan, ularni malakasini oshiradigan kurslar, dasturlari hammasi tayyor, bu amaliyotga joriy qilinishi arafasida turibdi. 5 dan 11 sinfgacha bo'lgan darsliklarni yaratish ishlari hozir jadal ravishda amalga oshirilyapti. Xo'p, mana shu islohot haqida gapirilar ekan, Finlandiya ta'lim standartlari to'g'risida ko'p gapirilyapti. Marhamat qilib, nima uchun o'sha Finlandiya tanlandi? Finlandiyaning tajribasi o'rganilyapti. Finlandiya ta'lim tizimi, bilasiz, bu dunyoda eng ilg'or va eng sifatli ta'lim tizimlardan biri hisoblanadi. Ta'lim sohasidagi turli reytinglarda ham Finlandiya ta'lim sifati har doim eng yuqori va ilg'or o'rinlarda hisoblangani uchun va ularni tabiiy fanlari umuman o'qitish metodikasi bizga ma'qul bo'lgani uchun aynan shu Finlandiya ta'lim tizimi tanlab olindi va bitta narsani shuncha berib o'tib ketmoqchiman bitta narsaga. Bugun Finlandiya mutaxassislari qanchalik bu ta'lim tizimiga aloqador degan ko'plab savollar berilyapti. Bunga oydinlik kiritib ketmoqchiman. 1 va 4 sinf, hozir boshlang'ich sinf o'quv darsliklari, o'quv rejalari, o'quv metodikalari tayyor. Ushbu o'quv qo'llanmalari O'zbekiston mutaxassislari emas, Finlandiya ekspertizasidan o'tkazildi. Aytmoqchi bo'lganim, bizda shunaqa fikr bo'ldiki, bugun ta'lim tizimimiz shu ahvolga kelib qolganligi tufayli ham va ertaga biz yaratgan shu o'quv qo'llanmalari qanchalik sifatga javob beradigan savolga
shunaqa qaror bo'ldiki, Finlandiya bu uchun mutaxassislar ekspertiza qilsin deb. Bugun ularni roli hozir yaratilgan boshlang'ich ta'lim uchun yaratilgan mahsulotlarga Finlandiyani roli ular butun darsliklarni hammasini ekspertizadan o'tkazib litsenziya berishdi. Demak, bugungi O'zbekiston Respublikasida joriy qilinishi rejalashtirilayotgan 1-chi va 4-chi sinf o'quvchilari uchun yaratilgan qo'llanmalar zamonaviy ta'lim standartlariga, zamonaviy o'quvchini yaratish uchun loyiq deb topilib, maxsus litsenziya berildi. Kamiljon, Finlandiya ta'lim tizimi nafaqat ta'limiy, balki iqtisodiy, ijtimoiy va hatto siyosiy hodisa emasmi? Darsliklaridan andoza olishning o'zigina yetarlimi? Yo'q, albatta, bu darsliklari bu bitta masala. Uni ta'lim standartlari, uni ta'lim yo'nalishlari, umuman maktabga bo'lgan munosabat, uni arxitekturasidan tortib to o'qituvchilarni ish jarayoni, ularga bo'lgan e'tibor kabi masalalar andoza sifatida O'zbekiston sharoitiga moslashtirishi harakatlari ketyapti hozir. Yo, endi Finlandiyada Finlandiya ta'lim tizimini asosiy prinsipi bir ikkita uchta so'zga, ikkita so'zga asoslanadi-da, hamma teng. Hammaga bir xil ta'lim degan narsa. Endi O'zbekistonda keyingi yillarda o'zgardi-da mana shu eskidan o'sha sovet davridan qolgan hamma teng degan narsa. Alohida maktablar, prezident maktablari, pullik maktablar va hokazo. Shundan kelib chiqqan savol edi. To'g'ri aytasiz, lekin O'zbekistonda ham baribir aksariyat o'quvchilar shu davlat tomonidan bepul ta'lim tizimidan foydalangani uchun bu Finlandiya tajribasi bizga deyarli hamma teng degan shu g'oyani ham bizga singdirishga imkoniyat beradi. Chunki siz aytayotgan maktablar bu juda ham oz miqdorda tashkil qiladi. Asosan baribir respublikada 10 mingta maktab, 6,5 millionga yaqin o'quvchi, bu xalq ta'limi, demak, davlat tasarrufidagi bepul maktablardan iborat. Siz suhbat boshida juda ko'p ishlarni aytib o'tdingiz, qilingan ishlarni. O'sha ishlarni barchasini siz boshqarayotgan darsliklarni takomillashtirish ishchi guruhi amalga oshiryaptimi? Yoki siz aytgan ishlar orasida Xalq ta'limi vazirligi, bugungi kelib endi maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi qilgan ishlar ham bormi siz aytgan ishlarning orasida? Bu bugungi kunda prezident administratsiyasi rahbari tomonidan maxsus ishchi guruhi tasdiqlangan. Bu ishchi guruhiga ularning o'rinbosari sifatida men rahbarlik qilaman, lekin ishchi guruh a'zolari bu administratsiyada ta'limni boshqaradigan prezident maslahatchisidan tortib, Xalq ta'limi vazirligi, Xalq ta'limi vazirining o'zi, Xalq ta'limining mutasaddilari, umuman ta'lim sohasiga aloqador bo'lgan mutasaddilardan iborat ishchi guruhi. Demak, bu ishchi guruhi amalga oshiryapti meni boshchiligimda. Shu paytgacha Xalq ta'limi vazirligi endilikda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi qoshidagi respublika ta'lim markazi davlat ta'lim standartini, o'quv rejalari hamda dasturlarini, darsliklar va metodik qo'llanmalarning yagona maketlarini yaratish kabi ishlar bilan shug'ullanib kelgan. Bitta ish bilan shug'ullanadigan ikkita idora paydo bo'lib qolmadimi endilikda? O'sha tushunmayapman, konfiguratsiyani tushunmayapman. O'sha respublika ta'lim markazi ishchi guruhining ichiga kirib ketib qoldimi yoki alohida organizmmi? Yo'q, hozir endi restrukturizatsiya oqibatida bu ta'lim markazining taqdiri hozir noma'lum, lekin shu paytgacha ta'lim markazi, ta'lim markazining rahbari ham ishchi guruhida bo'lgan. Bu yerda juda ham bir ajoyib oxirgi paytda internetda shunaqa munosabat va munozaralarga ko'zim tushyaptiki, administratsiya, prezident administratsiyasi qachondan bu ishlar bilan shug'ullanadigan bo'lib qoldi? Administratsiyaning nima aloqasi bor? Xuddiki bir mutlaqo haqli savol, Kamiljon. Mutlaqo haqli savol. Bitta narsa, bu prezident administratsiyasi, bu prezidentni ofisi hisoblanadi. Siyosat islohotlarini bosh yo'lboshchisi bu bizning muhtaram prezidentimiz va ularni komandalari. Demak,
Shu kungacha baribir prezident devoni bo'lganda ham, prezident administratsiyasi bo'lganda ham fan, ta'lim masalalari bo'yicha prezident maslahatchisi lavozimlari bo'lgan. Endi mana lavozimni oldin bo'lmagani uchun bu masalani oldin prezident maslahatchisi yuritib kelgan, lekin hozir bu yangi lavozim sifatida administratsiyaga administratsiya rahbari o'rinbosari sifatida jamoatchilik fikrini o'rganish, umuman informatsion siyosat, g'oyaviy masalalar bilan bog'liq masalaga men mas'ul bo'lganim uchun bu bevosita iyerarxiyasi bo'yicha prezident administratsiyasi rahbari, undan keyin men bu guruhni boshchiligi boshlig'i va mendan keyin bu prezidentni ta'lim sohasi bo'yicha maslahatchisi, vazirlar mahkamasidan mas'ullar, vazirliklardan idoralardan iborat ishchi guruhi bu narsani amalga oshiradi. Bu xuddiki sizlarni misolingizda nimaga Jimmy Fly'ni ofisi ozodlikni o'zbekcha redaksiyasiga qanaqadir fikrlar bildiryapti degan gap bilan teng degan narsada. Yo, ishchi guruh qiyos uchun rahmat. Ishchi guruh bu muvofiqlashtiruvchi organmi yoki muvofiqlashtiruvchi, uyushtiruvchi, ishlab chiqaruvchi, nashrdan chiqaruvchi kombinatmi? O'zi aslida bu ishchi guruhi shu sentyabr oylarida tashkil qilindi. Xabaringiz bor, bu juda ko'plab shov-shuvli masalalar oqibatida paydo bo'ldi. Demak, birinchi shu Xalq ta'limi vazirligi shu kitoblarni ijara narxini oshiramiz degan xabardan jamoatchilik bunga jiddiy e'tiroz bildirdi. U e'tirozdan keyin ta'lim sifatlari bo'yicha umuman ko'plab muammoli masalalar yuzaga chiqish boshlandi. Kitoblar, darsliklardagi muammolar o'rtaga tashlandi va shu bilan biz keyin prezident administratsiyasi bu narsaga reaksiya bildirib maxsus portal yaratib, bugungi ta'lim sohasidagi muammolar haqida fikringizni bildiring deganimizda juda qisqa minutlar ichida minglab murojaatlar ko'rganimizdan keyin ko'rdim, bir necha soatning ichida bir necha ming murojaat kelgani to'g'risida yozgansiz, ko'rganman uni. Shundan keyin bu masalani qanchalik og'riqli masalaligini, yana o'sha payt sentyabr endi o'quv yilini boshi hisoblangan edi, o'sha paytda bu og'riqli masalaligini va odamlarni eng qiynayotgan, qiziqtirayotgan masala bo'lgani uchun ham bu masalaga biz kirishib bir nechta ishchi guruhlar tuzilgan. Demak, administratsiya rahbari alohida guruh qilib bu tekshiruvchilar, nazoratchilar, ularni butun darsliklarni yaratilishi jarayoni, ularni moliyalashtirish va ularni pullarini sarf qilinish bilan bog'liq tekshiruvlar masalalari bo'yicha alohida guruh qilib unga boshqadan qo'yilgan va ta'lim sifatini yaxshilash, darsliklar sifatini yaxshilash uchun alohida guruh qilib, u yerga mani boshqa tayinlashgan va boshchiligimda aynan mana shu ishlar tashkil qilingan. Endi qanchadir bir tasavvurga ega bo'ldim, darsliklar mavzuidan chekinmaymiz, lekin hozir esimda borligida so'rab olay, o'sha sizlar chop qilayotgan darsliklar qaysi alifboda bosilyapti? Lotin alifbosida. O'zi lotinlashtirish masalasi uzun kesil qachon hal bo'lishi to'g'risida bir ma'lumot bormi yo'qmi? Keyin yana darslikka qaytib kelamiz. Lotinlashtirish masalasi bu shiddat bilan amalga oshirilyapti. Bu yangi avlod faqatgina lotin tilida o'rganib, baribir yangi avlod nima deydi, eski avlodni sekin chetga surish jarayoni ham juda ham tez ketyapti. Ko'ryapti tug'ilishlarni sonini O'zbekistonda. Bu jarayon shiddat bilan amalga oshyapti, lekin birdaniga bo'ladigan ish emas bu. Vaqt soati bilan menimcha kelajakda 100% lotinlashib ketamiz bu kechda. Siyosatchining gapi bo'ldi, yaxshi gap bo'ldi lekin. O'tgan shanba kuni boya aytganim 6-chi, 7-chi va 10-chi sinflar uchun adabiyot darsliklari ham muallifi Komil Jalilov bilan suhbatni e'lon qildik. Komil Jalilov bir qator hamkasblari bilan o'tgan yilning sentyabrida prezidentga video shikoyat yo'llagan edi. Keling, o'sha shikoyatdan bir parcha ko'raylik.
o'sha darsliklarni ijara masalasi bilan boshlangan mojaro sekin-asta darsliklarni mazmuniga ulanib ketdi va asossiz ravishda darsliklarning mazmuniga ham shubha bilan qarashni boshlashdi. Qandaydir komissiyalar tuzib, darsliklarni mazmunini tekshirish, har xil odamlardan fikr yig'ish. Biz qarshi emasmiz, darsliklarni mazmunini o'rganish kerak bo'lsa o'rganishsin, baho berishsin, faqat bunga bahoni xolislar bersin. Zamonaviy metodikani, metodikadagi zamonaviy tendensiyalarni, hozirgi zamon bolasiga nimani qanday o'rgatish kerakligini tushunadigan mutaxassislar, tushunadigan xolis ekspertlar baho bersin. Buning ortida qandaydir o'zini biznes manfaatlarini ko'zlayotgan manfaatdor shaxslar, manfaatdor chinovniklar baho bermasin bu narsaga. Chunki bu holatda baho xolis bo'lishiga hech qanday kafolat yo'q. Kamil Jalilov suhbat davomida ularning birdan eskirib qolgan yoki eskirib qolish xavfi ostida qolgan darsliklari atrofidagi vaziyatni tushuntirishga urindi. Jalilov bilan suhbatdan ma'lum bo'lishicha, siz o'z vaqtida shikoyatchilarni qabul qilgansiz. Siz ularning tashvishini qanday tushungansiz u ular bilan uchrashuvingiz nima bilan tuyulgandi? Bu sizni versiyangiz endi. U kishidan men so'raganman, aytib bergan. Bu video murojaat bu meni uchrashuvimdan oldin bo'lgan. Endi bu video murojaat va bunaqa murojaatlar bo'lishi tabiiy bo'lgan, chunki islohotlar boshlanganida har bir muallif o'zini yaratgan kitoblarini taqdiri ertaga nima bo'lishiga befarq bo'lmagan va ular savollarga javob olish uchun aynan mana shunaqa publichni yo'lni tanlab shunaqa murojaat qilishgan. Keyin bu murojaatdan keyin men ularga taklif qilib tushuntirganman. Aytganmanki, bizani maqsadimiz bor narsani yo'q qilib yangitdan yaratish emas, yo'g'ini bor qilish. Bilamanda masalan, o'quv qo'llanmalarini yaratgansizlar, kitoblarni yaratgansizlar. Lekin agarda bu kitoblar sifati shu mana biz hozir har bir yaratgan kitobimizni Finlandiyada ularni bitta katta mashhur hurmatli kompaniya bor, Finlandiya ta'lim standartlari darsliklarini ekspertizadan o'tkazib xulosa beradigan shu tashkilotga beramiz. Bu tashkilot agarda sizni yozgan kitoblaringiz haqiqatda sifatli deyilgan deb xulosa beradigan bo'lsa, amaliyotga joriy qilamiz. Agar sifatsiz deb aytiladigan bo'lsa, amaliyotga joriy qilmaymiz. To'g'ri tushuninglar, bugun asosiy masala sifatli ta'limni yaratishimiz kerak deb tushuntirganman. Endi bilasizmi, oldin qanaqa bo'lgan? Bu kitoblar 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi sinf qilib bir tizimli ravishda o'zgarmaganda, xuddi bir eski ishtonga shu davr kelgan, muddat kelgan shu kitobni, masalan, tipografiya chiqarish kerak bo'lgan kitobni yamo, yangi yamoday qilib uni qilishgan. Buni endi xorijiy har xil tashkilotlar bilan qilishgan, UNICEFlar bilan. Keyin men UNICEFdan ham so'radim, nimaga sizlar bir ketma-ketlikda bir tizimli buni oldin 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi sinfni yaratib, keyin 5-chi, 6-chi, 7-chi emasda 7, 5, 10, 9, 11-chi sinf qilib yaratgansizlar deganimda ham ular aytishganki, endi vaziyat shunaqa, kitoblarni o'zini muddati bor, o'sha muddati tugab yangilanish kerak bo'lgan kitoblarnigina biz yaratyapmiz deb javob berishgan. Keyin men shunday dedim. Xullas, ularni kitoblari, ular yozgan darsliklar o'sha sifat talablariga javob bersa qoladi, bo'lmasa bekor bo'ladi. Hozirgi kunda ularning darslarini hammasi qolgan, amalda chop etilib, amalda o'qitilyapti. Endi bu hali bu narsalar bo'lishidan oldin bu murojaat bo'lganki, yangi kitob mana yaratdik, endi bular taqdiri nima bo'ladi degan savolga bu eski murojaat. Undan keyin bu men ularni to'plab, ularni har biri bilan gaplashganman. Bu Komil Jalilov o'zi bizani hozirgi shu yangi yaratayotgan o'quv qo'llanmalarimiz avtorlaridan biri, 60 milliondan ortiq so'm gonorar olgan. U o'zini unga aniq tushuntirib berilgan, mana siz darsliklar, u haqiqatda yaxshi sifatli darslik yaratgan odam. Ular keyin yana sheriklari, boshqa avtorlari bilan keldi. Bularning kitoblarining taqdiri nima bo'ladi deyishdi. Bularning kitoblari ham xullas asosiy maqsad shuki, yaratilgan sifatli narsa qoladi, yo'g'i yaratiladi. Xo'p, demak ular yaratgan kitoblar ana o'sha sentyabrdagi video shikoyat bilan chiqqanlarni yozgan darsliklari yana sifat ekspertizasidan o'tkaziladi. Ana o'sha ekspertizani kim o'tkazadi? Kimni qarichi bilan o'lchaymiz? Mana bu narsa hammasi obyektivni bo'lishi uchun bu hozir maxsus
kampanya Finlandiya'dan yollanılgan her bir dersliklar şu kampanyaya veriladi. Bu kampanya bütün ekspertizini o'tkazib, keyin agardaki kamchiliklar bo'lsa kamchiligini beradi, kuchaytirish kerak bo'lgan joyini kuchaytirishini beradi va ular hammasini qilgandan keyin bo'ldi, buni chiqarishingiz mumkin degan litsenziya berib, o'zini logotipini shu qo'llanmalarda ishlatishga ruxsat beradi. Bu ish yaqin yillar ichida qilinadi, shundaymi? Mana masalan, hozir 1 sinfdan to 4 sinfgacha bo'lgan o'quv qo'llanmalarining hammasi 100% deyarli ularning ekspertizasini o'tkazib bo'lindi. Xudo xolisa, mana mana shu yil sentyabrdan ularni biz amaliyotga joriy qilish arafasida turibmiz. Keling, yana bir qisqa video ko'ramiz. Nima yangilik ko'rsatdingiz bugun? Kitob yonida mashq daftari, ya'ni mashq daftarida u narsani yozadi. Yoki masalan, tasviriy san'at bo'ladigan bo'lsa, tasviriy san'atda mana chizadi. Chizganini mana bo'yaydi. Shuning uchun mana 1 sinf musiqa kitobiga imkoni boricha sodda qilib bolalarga tushunarli shu notani yozishdan, o'rgatishdan, qiziq qilib o'rgatish bilan birgalikda yoniga interaktiv ham qo'shdik. Ya'ni mana masalan, mana sunday. Sunday qanaqa chaladi degan masalan. Yoki o'zbekcha karaoke qilib aytsa bo'ladi. Binoyida kitoblar, men masalan navaram bilan o'qigan bo'lardim o'sha kitoblarni. Bu sujet suratga olinganiga hali 2 yil ham to'lgani yo'q-da. 2021 yilning 22 martida tayyorlangan bu video sujet. O'sha kuni prezident Toshkent viloyati bo'ylab ish safarida yurgan paytda, o'sha paytdagi xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov davlat rahbariga yangi darsliklarni maqtanib ko'rsatgan edi. Janob Shermatov maqtanib ko'rsatgan va biz hozir ko'rgan darsliklarning taqdiri nima bo'ladi endi? Ular ham yana ekspertizadan o'tadimi yoki o'tib bo'ldimi? Bu darsliklar, bugungi joriy qilinayotgan darsliklarda qaysilaridir takomillashtirildi, qaysilaridir sifatsiz bo'lgani uchun muammolardan olib tashlandi. Bu hozirgi qilinayotgan ish osmondan tushgan ish emas. Bu ish yaratilgan sifatli mahsulotlarni takomillashtirish, yaratilmaganini yaratish, yo'g'ini bor qilishga qaratilgan. Shu paytgacha SSRdan qolgan bir udumni davomi sifatida O'zbekistonda darsliklar raqobati degan tushuncha bo'lgan emas. Hamma butun mamlakat bo'ylab qancha 10 mingga yaqin maktab bo'lsa, hammasida bir xil darslik ishlatilgan, ishlatilib kelyapti. Bundan buyon bir darsliklar raqobati degan o'sha hodisa paydo bo'ladimi yo'qmi? Hammasi shunga qarab ketyapti, Sarvar aka, chunki rivojlangan davlatlarda umuman o'qituvchida turli variantlar bo'lishi kerak. Endi nimaga bu narsa rivojlanmagan O'zbekistonda desiz, buni asosiy sababi bu juda bir o'sha yana o'sha Xalq ta'limi vazirligining ta'lim markaziga borib taqiladi, u yerdagi nosog'lom muhit, u yerdagi bir avtorlarning, mualliflarning mafiyasi, nimaga shu kungacha kitoblar va ta'lim tizimi unaqa rivojlanmagan? Siz ikkita omil bor. Omil bor, buni bittasi bu shunaqa bir kuchli bir guruh va u guruh hech qachon o'zining nonini bermasdan faqat shun bilan shug'ullangan tashqaridan kimdir qaysidir qanaqadir bir redaksiya buni tayyorlab berishiga ehtiyoj bo'lmagan. Ikkinchi masala, xalq ta'limi vazirlari doim almashib turgan. Aytmoqchi bo'lganim, bugungi kunda ta'lim tizimini 1 sinfdan 11 sinfgacha butunlay yangitdan yaratish uchun aslida bitta vazir 11 yil joyida o'tirish kerak. Chunki har bitta qo'llanma 1 yil yozilib, yana aprobatsiya qilinishi kerak, undan keyin kamchiliklar tuzatilib, keyin joriy qilinishi kerak. Nimaga bu bugun bizda amalga mana sifatli darajada amalga oshyapti. Chunki biz mana shu AOKda ishlagan paytlarimda bu darsliklarni masalasi bo'yicha mas'ul bo'lganman, uni chop etilishi, chunki bizani tashkilotimiz qoshida tipografiyalar bo'lardi, chop etilishiga mas'ul bo'lganman. Men buni butun ikirchikiriyu, uni yaratilishiyu hamma momentlarini juda ham yaxshi bilaman. Lekin o'shanda bitta fikr kelganki, agarda alohida bir alohida laboratoriya qilib, hamma narsadan xoli qilib, siyosatdan, umuman turli fikrlarligi bir bo'lishidan asrab,
shunaqa bir laboratoriya yaratib 8 kun yillar davomida buni yaratib agar keyin bir kun taqdim qilmasak biz hech qachon ta'lim tizimini yaxshilay olmaymiz degan fikr kelgan menga va shu asosda shunaqa laboratoriya yaratganmiz. U laboratoriya o'sha paytda yaratganman va u mana ishga ketganimdan keyin ishlab keldi. 4 yil davomida shu 1-4-chi 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan o'quv dasturlari hammasi shakllandi. Kamiljon, siz aytayotgan ishlarni o'zgartirish vakolati, shu siyosatni o'zgartirish vakolati hozir sizda, prezident administratsiyasida, Sardor Umrzoqov ikkalanglarda. Mana o'sha darsliklar raqobat haqida gapirar ekanmiz. Boyaroq aytdingiz shu kungacha qancha darslik yaratilganini. Ana o'sha darsliklar orasida bir-biri bilan raqobat qiladigan bitta sinf uchun bitta predmetdan bir ikki xil ikki xil darslik bormi? Masalan, 4-sinf sinf uchun tarixdan ikki xil darslik bormi, yo'qmi? Bu narsa bo'lishi uchun mana 4-sinf sinf uchun, ya'ni 4-sinf sinf tarix bu misol uchun aytyapman endi. 3-sinf sinf uchun bo'lishi mumkin, 5-sinf sinf. Ha. Bu narsaga endi hozir mana pretendent yaratilyapti. Shuning uchun ham biz bu respublika ta'lim markazini likvidatsiya bo'lish tarafdori bo'lib turibmizki, bu narsa bilan o'sha nashriyotlar shug'ullanishi kerak. Bu narsa shunaqa bo'lishi kerakki, nashriyotlar orasida raqobat bo'lishi kerak. Mualliflar raqobati tenderlar bilan emas, mualliflar raqobati kitoblar sifati bilan xususiy sektorda bo'lishi kerak bu. Butun dunyo kabi. Mana shunga hozir bir sekin-sekin pretsedent yaratdi. Yo'q, endi bu siyosiy iroda, siyosiy iroda bilan ham bog'liq masala endi bu darsliklar raqobati degani bu. Bu siyosiy masala. Mayli. 2022 yilning 5-sentyabrida prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umrzoqov darsliklarni tayyorlash va chop etish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazgani xabar qilingan edi. Kun.uz'ning o'sha kungi xabari boshida mana bunday jumla bor. Prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umrzoqov darsliklar nashr etishda korrupsion sxemalarga yo'l qo'ymaslik shartligini ta'kidladi. O'sha yig'ilishda tabiiyki siz ham qatnashgansiz. Gap qanday korrupsion sxemalar ustida borgan edi? Endi bu yerda juda ko'p tenderlar bilan bog'liq, kitoblarning yaratilishi bilan bog'liq masalalar bor. Juda ham ko'p narushenyalar bo'lgan, juda ham ko'p mana masalan shunaqa bo'lganki, davlat byudjetiga yaratilgan kitoblarni mulk egasi bu davlat emas, mualliflarini o'zi bo'lib qolgan. Shartnomalarni shunaqa qilishganki, mualliflarni o'zida qolib ketgan. Amalda nima bo'lgan desangiz, amalda shunaqa darajada holat bo'lgan. Sentyabr oyiga mana kitoblarni men AOKda rahbar paytim, sentyabr oyiga darslar yetkazib berishimiz kerak, lekin uni muallifi bo'lgan, mualliflik huquqisini egasi bo'lgan avtori, muallifi olamdan o'tib qolgan. Olamdan o'tib u kitob farzandlariga meros bo'lib qolish kerak bo'lgan, farzandlari orasida tortishuv bo'lib, ular o'zaro kelisha olmagani uchun butun ta'lim tizimiga, butun maktablarga kitoblar yetib bormagan. Bundan tashqari turli xil sxema. Yo'q, endi bu korrupsiya emas, bu korrupsiya emas, shunchaki o'sha meros huquqi masalasi edi. Mayli, xo'p. Yo'q, bu korrupsiya emas, to'g'ri, bu korrupsiya emas, lekin korrupsiya bilan bog'liq masalalar shuki, tenderlarni noshaffoflik o'tkazishdi. Kimgadir yon bosilganligi, umuman kitoblar chiqarish bilan shug'ullanmasa-da tenderda qatnashib, tipografiya bo'lmasa ham tenderda qatnashib g'olib bo'lgan holatlar ko'plab shunaqa holatlar bor. Bu narsalar tekshiruv guruhi tomonidan o'rganilib, hozirgi kunda materiallar hammasi huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga berilgan. Xo'p. Kamiljon, keling 29 dekabrga qaytaylik. O'sha kuni Shavkat Miromonovich ta'lim sifatini oshirish yangi O'zbekiston taraqqiyotining yakkayu yagona to'g'ri yo'lidir mavzuidagi zamonaviy darsliklar ko'rgazmasi bilan tanishdi. Ko'rgazmada davlatimiz rahbariga ushbu darsliklar mazmuni haqida ma'lumot berildi. Ular 21 asr kishisi uchun eng zarur bo'lgan 4K ko'nikmasi bo'yicha ishlab chiqilgan. Darsliklar muallifi Komil Jalilov Ozod Nazarga suhbat berishidan oldin postlaridan birida sizga bir necha savol bergan ekan. Uning savollaridan biri boshida mana bu ta'kid ham bor. Darsliklarni taqdimot qilgan Yuliya Risyukova sizga tegishli ekanligi aytilgan yagona imtihon markazi rahbari.
Sizning yana bir loyihangiz avtotestda ham faoliyat yuritgan. Sizga murojaat qilib aytilyapti, tushungandirsiz. Rost aytyaptimi Kamil Jalilov? Yuliya Risikova to'g'risida? Ha, to'g'ri, rost. Yuliya Risikova meni shu darslikda yaratish umuman meni jamoam a'zosi hisoblanadi. Men bilasiz, bu markazni oldin ta'sischisi edim. Ta'sischisi bo'lganimdan keyin bu meni xodimim bo'lgan, meni jamoam bo'lgan. Va albatta bu o'zi bu ko'plab mana shunaqa darsliklar, mana Temurbeklar maktablarining darsliklari yaratilishida bu ishchi guruhining rahbari bo'lgan bu ayol. Keyin mana maktab darsliklarimizni o'sha u paytda o'qituvchi nashriyoti bo'lardi. Men AOKda rahbar bo'lib ishlaganimda o'sha o'qituvchi nashriyotini rahbar o'rinbosari lavozimida ishlagan. Da hozir o'sha paytda bu darsliklar Komil Jalilov juda ham yaxshi biladi. Shu Komil Jalilov ishga olgan ham shu Risakova bo'ladi. Shu o'qituvchi nashriyotida ishlagan paytida Oksana Eduardovna Tigay degan rahbar bilan birgalashib va u o'sha paytda shu laboratoriya ochilib, o'sha paytda boshlangani uchun u masalan oxirga yetkazgan ham o'shalar va shuning uchun ham ular taqdimot qilishdi bu qo'llanmalarni. Xo'p. Jalilovning savoli hozirgina eshitganimiz ta'kiddan keyin keladi va savolni birozdan keyin eshitiraman. Hozir esa O'zbekiston prezidenti 2017-yil 3-yanvarda imzolagan korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi qonunga murojaat qilamiz. Unda manfaatlar to'qnashuvi tushunchasiga bunday aniqlama berilgan. Manfaatlar to'qnashuvi shaxsiy manfaatdorlik shaxsning mansab majburiyatlarini lozim darajada bajarishiga ta'sir ko'rsatadigan vaziyat. Qonundan ko'chirmani mazmuniga putur yetkazmagan holda qisqartirib oldik. Mana endi Komil Jalilovning savoli. Prezident administratsiyasida mas'ul lavozimga tayinlanganingizda tarqatilgan rasmiy bayonotda manfaatlar to'qnashuviga qarshiman va boshqalarga ham shuni maslahat beraman deyilgan edi. Darsliklarning aynan sizga tegishli bo'lgan tijoriy tashkilotlarga aloqador shaxslar tomonidan taqdimot qilinishini manfaatlar to'qnashuvi nuqtai nazaridan qanday izohlash mumkin? Komiljon, Komil Jalilovning savoliga yordamchingiz orqali bergan javobingizni eshittirganmiz Ozod Nazarni o'tgan galgi sonida. Keling o'zingizdan yana bir marta eshitaylik. Manfaatlar to'qnashuvi bormi, yo'qmi? Sizi biznes manfaatlaringiz bormi bu loyihalarda yoki yo'qmi? Bu loyihalarda manfaatlar to'qnashuvi yo'q. Men o'zim bu lavozimga kirishganimda bu narsani aytganman. Men manfaatlar to'qnashuviga mutlaqo qarshiman deb va hammani shunga chaqirganman. Bu yerda biznes manfaati yo'q. Bu yerda bu kitoblar yaratilgan, bor va buni hammasi Xalq ta'limi vazirligi tizimiga bepul taqdim etilmoqda. Yangi darsliklar davlatga tekin berilayotgani to'g'risida yordamchingiz orqali olganimiz javobingizda ham aytgansiz. Xuddi shunday gapni Xalq ta'limi vazirining birinchi o'rinbosari Usmon Sharifxo'jayev ham 30-dekabrda xalqaro press-klub sessiyasida aytgan edi. Yangi darsliklarni chop etish jarayoni ochiq va shaffof bo'ladi. Zamonaviy darsliklarni yaratishda byudjetdan mablag' sarflanmagan. Ular sinovdan o'tsa, davlatga bepul beriladi. Darslik yaratish qiyin va qimmat jarayon, ammo yangi darsliklar uchun byudjet mablag'i sarflanmadi. Kamiljon, sizga savol berish imkoniyati har doim ham bo'lavermaydi, shuning uchun navbatni hamkasblarimga bermoqchiman. Savol berish navbati Rost 24 sayti jurnalisti Anora Sodiqovaga. Anoradan men o'zim iltimos qildim. U yuborgan savol shu joyga to'g'ri kelgani uchun Anora bilan biz kelishganimiz yo'q. U yuborgan savol xuddi shu joyga to'g'ri kelgani uchun hozir eshittiraman shu savolni. Hurmatli Komil Alamjonov, sizga quyidagicha savolim bor. 2019-yilda AOK huzurida o'qituvchi ilmiy metodik markazi tomonidan Yuliya Risyukova boshchiligida o'quv qo'llanmalar ishlash boshlangan. Metodik qo'llanmalari ishlash boshlangan va 2020-yilga kelib bu markaz prezident farmoni bilan tugatilgan va farmonga ko'ra markazda ishlanayotgan va ishlab chiqargan barcha o'quv metodik qo'llanmalar 100% Xalq ta'limi vazirligiga o'tkazilishi kerak bo'lgan. U yerda o'quv qo'llanmalar ishlangani va chala qolgani haqida siz o'zingiz Allamjonov aybdor degan kitobingizda ham tan olib aytib o'tgan edingiz. Lekin 2 yil o'tdi-yu, mana shu o'quv qo'llanmalar yana Yuliya Risukova tomonidan oxiriga yetkazilib, endigina taqdim etildi. Lekin farmonga ko'ra bu o'quv qo'llanmalar chala bo'ladimi, butun bo'ladimi 100% Xalq ta'limi vazirligiga
2020-yilda o'tkazilishi kerak bo'lgan, ya'ni vazirlikning mulki bo'lishi kerak edi. Va siz yana aytdingizki, bu o'quv qo'llanmalar budjet pullariga emas, o'zimizning hisobimizdan ishlab chiqilgan dedingiz. Lekin vaholanki biz bilamizki, AOK va uni tarkibidagi o'qituvchi ilmiy metodik markaziga AOK'ga tegishli bo'lgan jamg'arma tomonidan moliyalashtirilgan va bu jamg'armaga har yili 20 milliard so'm miqdorida byudjetdan pul ajratib kelingan. Ya'ni kechagina siz taqdim etgan kitoblar aslida Xalq ta'limi vazirligininki va unga byudjet tomonidan pul sarflangan emasmi? Anoraning savoli tafsilotli bo'lgani uchun uni qisqartirganim yo'q, kesganim yo'q, hamma narsa tushunarli bo'lishi uchun o'sha bepullik masalasida o'zim ham savolim bor. Hozir marhamat Jamiljon Anoraning savoliga javobingiz. Anoraxonning savollariga javob berib shuni aytamanki, bu jamg'armaga beriladigan 20 milliard pul miqdori butun AOK'ni faoliyati uchun mo'ljallangan pullar. U uchun o'qituvchi nashriyotiga mana o'zlari ham aytayotdilar, o'sha paytda ham ma'lum edi, ish boshlangan lekin chala qolib ketgan. Chala qolib ketgan narsani o'zimiz mablag'larimiz hisobiga davom ettirib, u chala qolib ketgan ish ham bu kitoblarni eng birinchi qadamlari bo'lgan. O'zimizning mablag'larimiz hisobiga uni tugatib yana davlatga berganimiz, menimcha bu hech qanaqa e'tiroz tug'dirmaydigan holat deb o'ylayman. Eng yomoni davlatni mulkini olib o'zlashtirib, uni agarda biznes manfaatlari yo'lida ishlatilsa, bu eng yomoni. Lekin men hozir aniq eslolmayman, u chala qolib ketgan qismi masalan 1-sinfdan 4-sinfgacha 4 yil davomida yaratilgan qo'llanmalar bo'lsa, 1-sinfdagi bu faqatgina alifbey kitobimi yoki bo'lmasam faqatgina bir matematika kitobini bir boshimi, aniq eslolmayman, lekin men bilamanki 98% bugungi kundagi yaratilgan mahsulotlarning hammasi bu o'zimizni hisoblardan, o'zimizni mablag'lar hisobiga qilinib, yana mana davlatga bepul berilyapti. Xo'p, bu Anora Sodiqovaning savoliga javob edi. Endi o'sha bepullik masalasida o'zimiz savolimda. Kamiljon, darsliklar davlatga bepul beriladi degan bayonotni men baribir tushunmayapman-da. O'zbekistonda qarang, qariyb 6 million o'quvchi bor. Bu degani, har bir sinf bosqichida o'rtacha 600 ming o'quvchi bor degani. Har bir fandan 600 mingta darslik degani. Bu ulkan, o'ta ulkan sarf xarajat degani. Bilasiz, o'zbekda mushuk bekorga oftobga chiqmaydi degan matal bor. Bu matalning inglizlarda tekin nonushta yo'q degan, ruslarda tekin pishloq faqat qopqonda bo'ladi degan ekvivalentlari bor. Kamiljon, banket kimi hisobidan va bu banket evaziga uning pulini to'laganlar nimalik bo'lib qolishi mumkin? Qarang, darsliklarni yaratilish ikkita bo'limga, ikkita etapga bo'linadi. Birinchisi bu, buni darslik sifatida uni yozish, dizayn qilish, maketini yaratish va ikkinchi etapda uni tender e'lon qiladi. Xalq ta'limi vazirligi shaffof, ochiq tender e'lon qilinib, tender g'oliblari uni nashr qilishi mumkin, pulini davlat to'laydi. Hozir gap shu yaratilgan qo'llanmalar, yillar davomida mualliflar tomonidan yaratilgan maketni davlatga bepul berib yuborish to'g'risida gap ketyapti. Mana buni biz amalga oshirganmiz. U yoqiga endi davlat uni elektron versiyasini kitob bo'lib chiqishi uchun tender e'lon qiladi. Tenderda kim g'olib bo'lsa, u tender shaffof bo'ladi va u kim g'olib bo'lsa, byudjet hisobidan u to'la maktablarga yetkaziladi. Demak, davlatga sovg'a qilinyapti kitoblar emas, real kitoblar emas, kitobning maketi, ha? Ha, kitobning maketi. Kitobning maketi. Kitobning maketi va uni millionlab nusxada chop etish huquqi berilyapti davlatga. Ha, tushunarli. Savol berish navbatimiz suhbatimiz davomida bir necha bor tilga olingan Komil Jalilovga bermoqchiman. Darslik muallifi, bu o'tgan galgi ko'rsatuvdan parcha emas, alohida savol. Hurmatli Komil Alamjon, mana ta'lim bilan bog'liq moddiy resurslarni, masalan, ta'lim uchun kerakli binolarni qurilishi, ta'lim muassasalariga oziq-ovqatlarni yetkazilishi yoki hatto darsliklarning chop qilinib
joylarga tarqatilishi bilan bog'liq sohalar kimlardir tomonidan monopoliyaga aylantirilgan bo'lsa ham, lekin ta'lim mazmuni hozirgacha qaysidir monopol shaxslarning ta'siridan xoli edi. Qaysi ma'noda? Ya'ni ta'lim mazmunini, ta'lim standartlarini davlat vazirlik belgilaydi va bu standartlarni qaysi mazmun asosida va qanday metodik yondashuvlar asosida amalga oshirishni ilmiy hamjamiyat ilmiy izlanishlar natijasida yoki o'sha xalqaro tajribani o'rgangan holda hal qilardi. Mana endi sizning tashabbusingiz bilan boshlangan va fin ta'lim standartlarini yoki fin tizimini joriy qilish deya jamoatchilikka taqdim qilingan bir jarayon, bu ta'lim mazmunining ham monopollashtirilganda ham shu paytgacha mahalliy va ayrim xalqaro jurnalistlar, xalqaro tadqiqotchilar tomonidan ba'zi bir sohalarni monopollashtirishda yoki monopollashtirishga harakat qilishda gumon qilingan shaxsning qo'liga topshirib qo'yilishi, bu O'zbekistonning ta'lim tizimi uchun, O'zbekistonning kelajagi uchun qay darajada foydali yoki zararli deb o'ylaysiz? Bu qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin? Kamiljon, oddoshingiz ta'lim mazmuni ustidan monopoliya o'rnatish xavfi paydo bo'lganidan tashvishga tushyapti. Marhamat, bunday xavf yo'qligiga ishontira olsangiz, ishontiring. Endi men bu savolni g'irt bema'ni savol deb hisoblayman. Qana qilib ta'lim sohasida monopoliya? Endi manaqa populistik chiqishlar va murojaatlarni yig'ishtirish kerak-da. Bizni islohot qilishimizga, ta'lim sifatini yaxshilashga xalaqit bermaslik kerak. Yordam berolsa yordam berish kerak, yordam berolmasa xalaqit berish kerak emas. Xalaqit berib 30 yil shu ahvolga tushdik. Ta'lim islohoti bo'ladi, ta'lim sifati zo'r bo'ladi. Buni biz va'da beramiz. Buni usti tuni kun ishlayapmiz. Oxiri bu amaliyotga joriy qilinib, uni ko'rgandan keyin gaplashamiz. Rahmat, rahmat Kamiljon. Ozod nazar savollariga O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi rahbari o'rinbosari Komil Allamjonov javob berdi. Bu Ozod nazar edi. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rishguncha.